Hop, kamon otishdagi birinchi qilishimiz kerak bo'lgan narsa ko'pchilikning xatosi o'qqa qo'yib olamiz yerga. Bu bitta liniyani bilishimiz uchun ko'pchilik nishonga qarab turib bunaqa otmoqchi bo'ladi. Bu noto'g'ri. Hop, nishonimiz bo'lsa to'g'riga qarab turamiz. Faqat yuzni o'zi nishonga qarab turadi. Qo'limizni ko'taramiz. Bu qo'lni bu yoqqa olib kelamiz. Bu qo'l mana bunday qilib yelka chiqarilmaydi. Yelkalarimiz ham teng bo'lib turishi kerak bo'ladi. Ishlaydigan narsa bu yerda orqada kuraklar ishlaydi. Mana shu tirsekni o'zi borib kelish kerak bo'ladi. Kamonni ushadik, o'ng qo'l bilan ipini ushadik, tortdik. Hop, ko'pchilikning qiladigan xatosi bu qo'lini yo pastga tushirib yuboradi, yoki tepaga ko'tarib yuboradi. Ya'ni tortayotganda bunday tortadi yoki mana bunday tortib yuboradi. Shunda agar sizlar qo'lni pastga tushiradigan bo'lsangiz, kamonning ipini kuchi mana shu bilakka o'ziga tushadi. Agar sizlar yelka bilan ishlaydigan bo'lsangiz, kuch butun anaqalarga, o'sha yelkaga, qo'llaringizga hamma yoqqa tarqatib beradi. Shuning uchun to'g'ri usul mana shunday bo'ladi.